Assalomu alaykum, barchaga xayrli kun. Tilagan holda yana sizlar bilan internet marketolog Bunyodbek Rahimbayev. Mana bugun o'quvchilarimiz bilan yana qabulga ketyapmiz. Uchrashuv bor, shartnoma ishlar ham tuziladi. Assalomu alaykum, barchaga xayrli kun. Mana bugun uchrashuvimiz bo'yicha hisobotlarimiz, o'quvchi klientlar kelayotgan mijozlarimiz bilan suhbatlarimni ko'rsataman deb aytganman. Mana ko'rib turganingizdek, xudo xolosa sizlarni ham kutib qolaman. Barchaga xayrli kech, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bizning o'quv markazimizga keladigan, kelayotgan xudo xolosa o'quvchilarimiz uchun tuzilgan shartnomalar, endi tuziladigan shartnomalar albatta bular oldindan tayyorlab ko'rilgan. Xudo xolosa mana albatta 4 ta varaqdan iborat. Kurslar, nimalari, shtamp, pechat, hamma narsasi bor. Inshaalloh xudo xolosa yangi keladigan o'quvchilarimiz bilan bugun ertaga shartnomalar tuzamiz. Xudo xolosa shartnoma tuzish jarayonini ko'rsataman. Albatta video lavhalar ko'rib, suhbat jarayonini o'zingiz ko'rib boryapsiz. Mana shartnomalarni ham chiqarib oldik. Sizlarni ham kutib qolaman xudo xolosa. Mana bu bizning ofisimizda, mana boshlang'ich hali startup paytimdagi ofisimiz. Xudo xolosa bularni ancha kengaytiramiz. Albatta boshqa joydan yangi ofis olamiz. Boshlanishiga albatta sizga ko'rsatgan lavhadagi ofisimiz shu. Ishlarga omad, keyingi lavhalarda kutib qolamiz. Barchaga xayrli kun. Mana ko'rib turganingizdek, bugun qo'ng'iroq qilingan mijozlarimiz ro'yxati, mana ko'rib turgan bo'lsangiz, o'quvchilarimiz, ya'ni kelayotgan mijozlarimiz, xudo xolosa aniqlashtirish uchun qo'ng'iroq qilib chiqyapman. Faqat o'zim albatta. Chunki aytdim-ku, menejerlarimiz davridan foydalanmayman, faqat o'zim qo'ng'iroq qilaman, chunki startup paytida o'zimiz ishlaymiz. Mana hurmatli kuzatuvchilarimiz, bu yerda 17-16 ga yaqin o'quvchi bilan, klient mijoz bilan suhbatlashib qo'ng'iroq qilindi. Ikkita mijozimiz уже joyini band qilib qo'ygan. Xudo xolosa undan oldin ham band qilganlar bor. Xudo xolosa ertaga ham ertangi kunda hisobotlarni ko'rsatib o'taman. Bugungi aloqaga chiqilgan mijozlar bular. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Barchaga xayrli kech. Yana sizlar bilan internet marketolog, tadbirkor Bunyodbek Rahimbayev. Mana bugungi hisobotni ko'rib o'tdingiz. Mijozlar bilan kam-kam kelishyapti albatta o'z vaqtlarida mijozlarimiz. Qulay vaqtni belgilab turib suhbat qilyapmiz. Xudo xolosa 15-iyul kuni kursimiz boshlanadi. Shungacha ham shartnoma ishlari bo'lyapti. Bugun ko'rsiz nechta mijoz bilan aloqa qilganimizni hisobotni ko'rsatib o'tdim. Nechtasi kelgani va shartnomalar tayyor qilingan, shartnoma tuzilishi bilan ko'rsatib, ro'yxatga olinadi albatta, shartnoma chiqarib qo'yilgan. Albatta, xudo xolosa 15-iyulgacha shartnomalar tuzib bo'ladi va 15-iyulda xudo xolosa kursimiz boshlagan kuni birinchi kunda yo'q, nechta o'quvchi kelganini, nechta o'quvchimiz kursni boshlagan, albatta bizni ilk o'quv markazimiz qaldirg'ochlarini muvaffaqiyatli, inshaalloh yaxshi bir zo'r natija bilan, yaxshi niyat bilan kelayotgan o'quvchilarimizni ko'rasiz. Ko'rsatib o'tamiz albatta. Undan keyin esa bu kurs boshlangandan keyin sensatsion yangilik qilaman. Xudo xolosa o'quv markazlar bo'yicha shu o'quv markazda ko'rasiz. U yangilik esa kursimiz boshlanganidan keyin e'lon qilinadi. Qanaqa yangilik, qanaqa o'quvchilarimizga qanaqa strategiya qo'llanish, xudo xolosa ko'rsatib o'tamiz. Kuzatib boring bizni, albatta sizlarni ham kutib qolaman. Ular kursimiz tugatgandan keyin o'z biznesida, marketing asosan sohasida o'z kutgan natija, xudo xolosa niyat qilyapmiz o'z kutgandan ham zo'r natijani ta'minlashni va shu bilan birgalikda o'quvchilarimizni inshaalloh xudo xolosa hammasini internet marketing SMM targeting sohasi bo'yicha kursimiz tugatgandan keyin ish bilan ta'minlashda yoki bo'lmasam jamoamizda olib qolishda albatta ularga shartnomasida bo'ladi va o'z natijasiga o'z niyatiga erishadi inshaalloh yaxshi niyat bilan kelishgan va sizlarni ham kursimizga kutib qolaman xudo xolosa endi esa ofis ilib uyga ketamiz kechki payt bo'ldi asr vaqti xudo xolosa ertaga ko'rishguncha bugungi qisqacha hisobot shulardan iborat ishlaringizga omad tilayman sog' bo'ling.